Jigar. Aytgancha, yaqinlar jigaringlarga jigar olib bera olmasanglar ham, anaqa кусковой deysizlarmi? Mana qaranglar. Iftor mahali yaqinlashyapti, anaqasidan. Qaynoq somsalar deysizlarmi? Mabodoga. Aytgancha, bilaman, anchadan beri bitta yaqiningizni olib, bu joyga olib iftorlik qilmayapsiz. Lekin sizlar uchun Kayfiyat somsada bor hamma imkoniyat. Bilasizlar, anaqasidan osh, to'y oshini gapirishini qaranglar, pillaga o'xshab. Ham go'shtlari ham ana yumshoq ketgan. Undan tashqari tiftel. Mana nomi nima edi? Шотландский суп. Шотландский суп. Toshkentda bilasizlar, somsa bo'yicha. Andijonda besh barmoq bormi degan insonlar uchun, sizlar uchun maxsus besh barmoq tayinlanyapti. Ot go'shti, ot qalsilar bilan aka. Toshkent choy bemalol kelib заказ qilib olib ketsanglar bo'ladi. Soy bo'yi bilan keyin 4-mikrorayonda bemalol kelsanglar bo'ladi. Shunda Kruna oldida joylashgan. Palovjonda. Bugun o'zim xizmatda. Abdi shu kutamiz.